Mana shu joylar chiroyli joylar, chiroyli binolar, qancha odamlar bu yerda ishlaydi, qancha ishchilar qora qozon qaynab turadi. Satmayız, o sokşiz bilen biri yapsın mı? Hiç kim sizi macburlagan yok mu? Yok. Madem yoz geldiler, Ahmet'e gen kulu mana dedi, lakin Ahmet'e gen kulu mas, lakin 2020 için 18 Oktyabr emas edi. Kırıp, töyle bir ama yani uşa 1 milyar karzımını mayılı bank hesabına ötkazı bir ama deyip dedim, gevada. Buradan sorasam, ben gelmem ama şimdi prosto çizan çıktı, mesela bizden kreditle başka narsalar vardı, irdi. Yuh da sıyık, yalanmış bir yerde, hiç neyse yok sıyıkta, kalmayın yani. Kansanir daydaydı, katta sıyık, turta sıyıkta, kanca nasıl oldu? Maşinkala, içilip durgan yerdeyim, maşinkala. Yok da, amması yakşı ahvoldaydı. Bana şu fırıbgarlarını, orkası da bana şu ahvolge gelip kaldı hazır. Telefon qilgan, sirkga borgin degan. Yo'q, yo'q, yo'q. Menda ham dadam ko'p marta ta'kidlab keldilar. Bu tilxatni men ko'rmaganman, qo'l qo'ymaganman, ekspertiza tayinlashingizni so'rayman dedi. Dadamning nomida soxta tilxat, ya'ni bu tilxat qo'lda yozilmagan, kompyuter shaklida chiqarilgan tilxat. Dadamni ishlab turgan sexlarini, korxonalarini, milliardlab pul aylangan korxonalarni hozirgi vaqtga kelib yo'q bo'lib ketishiga sababchi bo'ldilar. Ko'rgansiz? Kompyuterda emas. Qo'lda yozilgan tilxat ko'rsatdi menga. Hurmatli prezidentimiz, sizga murojaat qilishdan boshqa choram qolgani yo'q. Agar ekspertiza o'tkazilganda haqiqiy firibgar aniqlangan bo'lar edi. Qani adolat? Biz hozir kimdan adolat kutishimiz kerak? Kimga murojaat qilishimiz kerak? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlarga mashhurat esan. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda biz Navoiy viloyati Navoiy shahriga keldik. Tadbirkorning qizi Mehmonov Ahmad akani qizlari tomonidan bo'lgan murojaatga asosan murojaatining mazmuni shundan iboratki, dadamni nohaq qamab qo'yishdi. Surishtiruv olib borish natijasida shuni aniqladikki, ya'ni tergov materiallarida tilxat yozilgan ekan. Ya'ni Soliyev Aziz uskunalar olib ketilgan ekan shu sex ichidan. O'sha Ahmad akani tilxatini vaj qilib, tilxatini asos qilib, sexdan olib chiqib ketilgan ekan. O'sha tilxatni o'sha Ahmad aka sud jarayonida, ya'ni Navoiy shahar jinoyat sudida meni qo'lim bas bu tilxatni men tan olmayman, men jo'natmaganman. O'sha tilxatni Soliyev Azizbek o'zi uyushtirgan degan vajlarni yetkizgan ekan qizining gapi bo'yicha. Haqiqatan biz hujjatlarni o'rganish jarayonimizda shuni ko'rdikki, o'sha tilxatni nimagadir tergov jarayonida ham hamda sud jarayonida ham tilxat ekspertizadan o'tkazilmagan. Vaholanki, o'sha Mehmonov Ahmad akani sudda bergan ko'rsatmasiga asosan gapirsak, agarda ko'rsatmasida o'zi taklif bildiryapti sudyalarga, tergovchilarga o'sha tilxatni ekspertiza qilgan degan mazmunda o'zi fikr bildiryapti. Lekin o'sha tilxatni negadir o'sha tergov organlarimiz ham hamda o'sha sud organlarimiz ham hech qanaqa ekspertiza o'tkazmaganligini vaj qilib o'tishyapti. Hujjatda ham ekspertiza o'tkazmaganligi yaqqol ko'rinib turibdi. Tadbirkorni oilasi, ya'ni qizlari bizga yig'lab murojaat qildi. Ya'ni ekspertiza tayinlashni so'ralgan. Ekspertiza tayinlash so'ralgan, advokatlarimiz tomonidan iltimosnoma kiritilgan. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ayni paytda biz Navoiy shahrida bo'lib turibmiz. Sababi bu yerda shu tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi Mehmonov Ahmad aka ismli tadbirkorni oilasi, ya'ni qizlari bizga yig'lab murojaat qildi. Dadasiga nisbatan nohaqliklar bo'lganligi, tergov organlari tomonidan nohaqliklar bo'lganligi bir tomonlama ko'rildi. Dadamning ishlari bizi aytgan dalillar
sudda yo tergovda inobatga olinmadi. Ularda sheriklar tomonidan qilingan ishlar ochiqlanmadi. Shuning uchun biz sizlarga murojaat qilyapmiz. Sababi ommaviy axborot vositalariga shuni e'lon qilish uchun, ochiqlash uchun degan mazmunda murojaat qilishdi. Biz shuning uchun mana ayni paytda hozir ular bilan ko'rishib turibmiz. O'sha Mehmonov Ahmad akaning qizlari Ziyodaxon bilan hozir mana o'sha bo'lib o'tgan holatlar bo'yicha ozgina gaplashamiz. Ziyodaxon mana shu Ahmad akani mana hozirgi kunda aytishingiz bo'yicha mana biz o'zimiz ham hujjatlar bilan tanishib chiqdik. Ya'ni sud hukmi bilan 8 yil 3 oyga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Ha, shunaqa bo'ldi. Bungacha bo'lgan holatlarda bevosita sizlarning o'zlaring xabardorsizlar, nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, nimalardan norozisizlar hozir? Shular to'g'risida bir gapirib bering. Endi mana hozir boshidan gapiradigan bo'lsam, 15 yildan beri dadam tadbirkorlik bilan shug'ullanib keladilar Navoiy shahrida. Hammasi yaxshi ketayotgan bir vaqtda dadam Xitoydan ip chiqarish stanoklarini olib keladilar. Ke mana shu davrda yaxshi ishlab turgan vaqtda Navoiy azotdan elektron zavodi yopilib ketgani uchun ishlayotgan sexlari to'xtab qoladi. Keyin buni orqasidan keyin yana Turkiya davlatidan zenfer ishlab chiqarish uchun stanoklar olib keladilar. Bu davrda dadam Turkiya davlatidan, Pokiston davlatidan masterlar olib kelib, o'zimizda masterlari tayyorlash ham yo'lga qo'yganlar. Bu vaqtda dadamni o'zlari yaqin do'stlari, yaqin og'aynilari dadam ishonchlariga kirib, dadamni kasalliklaridan, xastaliklaridan foydalanib, dadamni ishlab turgan sexlarini, korxonalarini, milliardlab pul aylangan korxonalarni hozirgi vaqtga kelib yo'q bo'lib ketishiga sababchi bo'ldilar. Sizning hozir asosiy noroziligingiz o'sha tergov organlaridan, sud hukmidan norozi bo'lyapsiz. Buning sababi nima? Asosiy sababi? Buni sababi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 22-moddasi 3-qismida dalillarni to'plash va mustahkamlashda ruxsat berilmagan usullar qo'llanilganligi to'g'risidagi murojaatlar qonun hujjatlarida belgilangan tartibda sud tibbiy ekspertizasi yoki boshqa ekspertiza o'tkazilgan holda majburiy tekshirilishi lozim deb belgilangan. Nima uchun mana shu modda Jinoyat protsessual kodeksida yozilgan modda dadamga qo'llanilmadi. Ya'ni sud va tergov organlari nima uchun ekspertiza tayinlashini so'ramadi, ya'ni tayinlantirmadi. Nima uchun mana shu ekspertizani tayinlantirish to'g'risida sud organi ham, tergov organi ham bosh tortib kelyapti. Advokatlar tomonidan iltimosnoma kiritilgan bu bo'yicha. Advokatlar tomonidan to'liq iltimosnoma kiritilgan. Bu iltimosnoma sud nima organidan rad qilingan. Ya'ni ekspertiza tayinlashni so'ralgan. Ekspertiza tayinlash so'ralgan, advokatlarimiz tomonidan iltimosnoma kiritilgan. Bu vaqtda dadam karantin vaqtida ishlam sexlari to'xtab qoldi. Karantin davrida ko'plab endi chegaralar yopilgani uchun Turkiya davlatidan, boshqa davlatlardan yuk olib kelish iloji bo'lmadi. Bundan keyin bu vaqtda dadam davolanish uchun, xasta bo'lganlar uchun Rossiya davlatiga davolanish uchun ketdilar. O'sha vaqtda biz oilamiz bu narsalardan xabarimiz yo'q edi. Ishxonaga biror marta kelib, dadam ishlariga aralashib qilmaganmiz. Bu vaqtda dadam davolanish vaqtida Rossiyada bo'lgan vaqtlarida o'zlarining yaqin do'stlari Soliyev Aziz o'sha dadam sexida birga ishlab ish yuritgan. Bu dadam Rossiyada bo'lgan vaqtda dadam nomidan soxta tilxat yasagan, ko'plab soxta tilxat yasab, dadam nomidan ko'plab shunaqa stanoklarni sotib yuborib, hozirgi vaqtda dadamni o'zlarini aybdor qilib kelmoqda. Bekmurodov Ixtiyor dadamni yaqin o'rtoqlari bo'lgan.
o'rtoqlari bo'lgan. O'sha dadam kredit olgan vaqtlarida, Xalq bankidan kredit olgan vaqtlarida uni zdaniyasini o'zaro kelishib, rozilik asosida zdaniyasini zalogga qo'ygan. Dadam Rossiyada bo'lgan vaqtlarida bu odam dadamning ustidan ariza yozib, meni aldadi, joyimni zalogda 2 oyda chiqarib beraman degan yolg'on vajlar bilan dadamning ustidan shikoyat ariza yozib kelgan. Lekin dadam unga 2 oyda chiqarib beraman deb unaqa va'da bermaganlar. Dadam Rossiyadan keldilar. Kelganlarida qanaqadir shikoyat borligini eshitdilar-da, Navoiy shahar ichki ishlar bo'limiga nima bo'lganini bilish uchun bordilar. 5-yanvarda ichki ishlar bo'limiga bordi dadam. Borganlarida dadamni shu joy o'zida qamoqqa olishdi. Umuman bizlarga ko'rsatishmadi, nima bo'lganini ham aytishmadi. Tergovchini yoniga men bir marta kirdim. Tergovchi bir ikkita shunaqa savollar berdi. Keyin menga aytdiki, Bekmurodov ixtiyorini joyini zalogdan chiqarib bersangizlar, dadang chiqadi. Faqat shu bo'yicha bu yerda qamoqda ushlab turibmiz dedi. Lekin bizlarda unaqa uni joyini chiqarib berish uchun hech qanaqa sharoitimiz bironta bir zdaniyamiz, mulkimiz ham yo'qligi uchun bizlar qo'limizdan hech narsa kelmadi. Bekmurodov ixtiyor dadamdan zdaniyasini zalogga qo'ygani uchun 15 ming dollar dadamdan olgan. Lekin bizlar buni hozir hech qanaqa isbotimiz yo'qligi uchun buni isbotlab kela olmayapmiz. O'sha Soliyev Aziz dadamning ishonchiga kirib, dadam yo'qliklaridan, xastaliklardan foydalanib, 2 dona uskunani Kamolov Odil degan odam bilan o'zi gaplashib, o'zi topgan u odami. Dadam u odamni tanimasligini sud jarayonida ham, tergov jarayonida ham ta'kidlab keldi. 2 dona uskunani 120 millionga sotib, Kamolov Odilga, Soliyev Aziz dadamning nomidan soxta tilxat, ya'ni bu tilxat qo'lda yozilmagan, kompyuter shaklida chiqarilgan tilxat bo'lgan, dadamning qo'lini soxta qo'l qilib o'zi yasab soxtalashtirgan. Hozirgi kunga kelib, mana shu bu ayblov bo'yicha dadam ayblanib kelmoqda. Soliyev Aziz undan tashqari yana 4 dona uskunani Kamolov Odilga yana o'sha tilxat asosida yana sotgan. Bizda ishlab kelgan guvohlarimiz bunga guvoh bo'lib kelgan. O'sha vaqtda Soliyev Aziz stanoklarni olib chiqib ketayotgan vaqtda shu yerda ishlayotgan ishchimiz guvohligida olib ketgan 4 dona uskunani. Buni suratga tushirishlari bilan olib qolingan. Kim olib ketgan? Qaysi holatda, qanaqa transportda, kimlar olib ketgan? Hammasi dalillari, isbotlari bor. Isbot bilan tergov jarayoniga ham sud jarayoniga ham kiritilgan. Lekin bu narsani tergov jarayoni ham, sud jarayoni ham inobatga olishmadi. Uskunalarda sotib yuborilgan uskunalarda o'sha Mehmonov Ahmad akaning tilxati asosida deb aytilgan tilxatni imzosini masalan soxta dadamniki emas degan gapni sizlar o'zlaring ham aytyapsizlar. O'sha narsani masalan deylik ekspertizaga berildimi? Ekspertiza qilinganmi? Shu narsalar to'g'risida bir ochiqroq gapirsangiz. Tergov jarayonida ham bu narsani dadam ta'kidlab kelgan. Bu tilxatni men ko'rmaganman, tanimayman va bu tilxatga qo'l qo'ymaganman deb kelganlar. Sud davomida ham dadam ko'p marta ta'kidlab keldilar. Bu tilxatni men ko'rmaganman, qo'l qo'ymaganman, ekspertiza tayinlashingizni so'rayman dedi. Lekin sud advokatlarimiz tomonidan iltimosnoma kiritildi, ekspertiza tayinlantirish to'g'risida. Lekin sud bu iltimosnomani rad qildi. Tergov jarayonida-chi? Tergov jarayonida ham rad qilindi. Ya'ni ekspertiza tayinlanmadi. Ekspertiza tayinlanmadi. Ikkinchi tilxatda ham xuddi shu Soliyev Aziz o'sha tilxatni, yana ikkinchi tilxatni ham soxtalashtirgan. Bunga Soliyev Azizni dadam bilan o'sha birga ishlab yurgan davrida qaynonasini aptekasi qo'yilgan, ya'ni giyoh aptekasi qo'yilgan.
O'sha giyoh aptekasini garovdan chiqarish uchun dadamni nomidan stanoklarni garovda, ya'ni garovda turgan stanoklarni sotib 500 millionni giyoh aptekasini garovdan chiqarish uchun to'lagan. Bu umuman dadam bundan xabarlari ham bo'lmagan, dadamning qo'llariga unaqa pul yetib ham kelmagan. Ishlab yurgan davrida Soliyev Aziz dadamdan jenferlarni olib ketib, sotib, shunaqa qilib. Ya'ni tayyor kiyimlar, u qanaqa masalan, ayollarniki yoki erkaklarniki, qanaqa? Umumiy ayollarniki, bolalarniki, erkaklarniki, har xil, hamma tayyor kiyim ishlab chiqarganlar. Soliyev Aziz o'sha davrda tayyor kiyimlarni olib ketib, sotib ishlagan dadam bilan, ya'ni dadam unga ishongan, shunchaki ishonch bilan shu narsalar yuzaga kelgan. O'sha vaqtda dadamdan tayyor kiyimlarni Soliyev Aziz olib ketgan, ya'ni 1 milliardga yaqin qarz bo'lgan. Dadam bilan o'rtalarida nizo chiqqan. 1 milliardga yaqin qarzni dadamga bermagan, ya'ni tayyor kiyimlarni sotib, pul qilib dadamga bermagan. Dadam undan so'raganda mana shu pullarni, tayyor kiyim olib ketib, olib ketgan pullarni so'raganda, u aytganki, men kiyimlaringni raspradaja hisobida sotganman. Arzon garov sotib qo'yvarganman degan. Dadam shunda aytganlar Soliyev Azizga. Unaqa sotishing mumkin emas. Unaqa kelishmagan bizga. O'sha narxda menga sotib berishing kerak bo'lgan, yo bo'lmasa meni tovarim qaytarishing kerak bo'lgan degan. Keyin Soliyev Aziz, xohlasang shu, men boshqa pul bermayman, meni qarzim yo'q deb dadama shunaqa deb gapirgan. O'rtalarda mana shundan nizo boshlangan birinchi. Bundan keyin ham shu 1 milliardga yaqin qarzni dadamga qaytarmagan bo'lsa ham, dadam unga yana ishonch bildirgan. Undan keyin ham yana dadam ishonchiga kirib, to'yla beraman, ya'ni o'sha 1 milliard qarzimni mayli bank hisobiga o'tkazib beraman deb dadamga va'da berdi. Lekin hozirgi kunga kelib o'sha 1 milliard qarzni ham dadamga qaytarmadi. Ya'ni uskunalarni dadamning nomidan soxtalashtirib, qaynonasini aptekasini garovdan chiqarish uchun dadamni nomidan soxta tilxat yasab dadamni javobgarlikka tortishiga nima asos bo'lib kelyapti. O'sha 1 milliard qarzni mana dadamni ishonchiga kirib deyapsiz-ku, keyin yana ishonch bildirdi. O'shani ham yana bir ochiqroq gaplashaylik. Sababi biz hali gaplashganimizda aytildiki, bu dadangiz o'sha kasal bo'lib ishga chiqmagan mahalda sexni menga ber deb so'raganmi yoki u dadangiz unga taklif qilganmi? Ham qarzni uzaman, ham kreditni to'layman. Men sexni yurgizaman degan holatlar bo'lganmi? Shunaqa bir kelishuv. Ha, shunaqa holat bo'lgan. Dadam xastaliklari bor edi, yuraklari og'rib turardi. Ko'p marotaba oxirgi vaqtlarda ko'p bezovta bo'lganlar uchun Rossiya davlatiga davolanishga ketayotgan vaqtlarida o'sha Soliyev Azizga kreditlarni yopish uchun tashlab ketganlar. Soliyev Aziz o'zi taklif kiritgan dadamga, sen davolanishga ketgan vaqtingda men qarab turaman. Ya'ni bu ham nima korxonani yuritib, barcha kreditlarni o'zim yopib turaman deb dadamni ishontirgan. Shundan keyin dadam xotirjam davolanish uchun ketganlar. Ketgan vaqtlarida mana shu narsalar yuzaga kelib, milliardlab pul kelib o'tirgan korxonalarini hozirgi kunga eng ayanchli ahvolga kelib qolgan. Korxonani o'zi ham o'sha dadangiz yo'qligida korxonani ishlatganmi yoki ichidagi uskunalarni olib chiqib sotilganmi, nima bo'lgan? Boshida biroz vaqt ishlatgan. Dadam ketayotgan vaqtda ko'plab iplar, ya'ni zefer ishlatgan. Xomashyo. Ha, xomashyo bo'lgan. Xomashyolarni shunchaki ishlatgan, biroz vaqt ko'p ishlatmagan. Ishlatib, o'sha xomashyolarni ishlata olmay
nima ahvolga nima desam mana iplari ishlatib uji nima qilganda u brak brak holati keltirgan ha brak holati keltirib qo'ygan mahsulotlarni shundan keyin Kamol Odil degan insonni topib o'zi gaplashib hammasini o'zi kelishib stanoklarni sotish rejasini tuzgan. Dadamın nomidan soxta tilxat yasab, stanoklarni sotish rejasini tuzib, sotib yuborgan. Sud jarayonida ham to'liq ishtirok etganman. Dadam sud jarayonida ham ko'p takrorlab keldilar. Bu tilxatga umuman aloqam yo'q. Dalolda turgan narsalarni sotish niyatim ham bo'lmagan, men sotmaganman. Bu narsani faqat Solev Aziz soxtalashtirgan. Tilxatni ham ekspertiza qilishlaringizni so'rayman deb dadam ko'p marotaba ta'kidlab keldi. Advokatlarimiz ham ko'plab iltimosnoma kiritdi, lekin buni birontasini ham inobatga olmadi. Sud jarayonidan to'liq noroziman. Yana nima deb qo'yish? Ya'ni qisqa qilib aytganda, o'sha sud jarayonlarida dadangiz bu narsalarni men qilmaganman, men sotmaganman. Mani imzolarim emas degan sabablarni ko'rsatilsa ham, bu narsalar hech qaysi inobatga olinmadi. Bu narsa hech qaysi inobatga olingani yo'q. Sizning hozir asosiy noroziligingiz o'sha tergov organlaridan, sud hukmidan norozi bo'lyapsiz. Buning sababi nima, asosiy sababi? Buning sababi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 22-moddasi 3-qismida dalillarni to'plash va mustahkamlashda ruxsat berilmagan usullar qo'llanilganligi to'g'risidagi murojaatlar qonun hujjatlarida belgilangan tartibda sud tibbiy ekspertizasi yoki boshqa ekspertiza o'tkazilgan holda majburiy tekshirilishi lozim deb belgilangan. Nima uchun mana shu modda Jinoyat protsessual kodeksida yozilgan modda dadamga qo'llanilmadi. Ya'ni sud va tergov organlari nima uchun ekspertiza o'tkazib tayinlashini so'ramadi, ya'ni tayinlantirmadi. Nima uchun mana shu ekspertizani tayinlantirish to'g'risida sud organi ham, tergov organi ham bosh tortib kelyapti. Advokatlar tomonidan to'liq iltimosnoma kiritilgan. Bu iltimosnoma sud nima organidan rad qilingan. Ya'ni ekspertiza tayinlashni so'ralgan. Ekspertiza tayinlash so'ralgan advokatlarimiz tomonidan iltimosnoma kiritilgan. Hurmatli prezidentimiz, sizga murojaat qilishdan boshqa choram qolgani yo'q. Agar ekspertiza o'tkazilganda haqiqiy firibgar aniqlangan bo'lar edi. Qani adolat? Biz hozir kimdan adolat kutishimiz kerak? Kimga murojaat qilishimiz kerak? Vodiy 24 internet saytidanmiz. Shu Mehmonov Ahmad akaning masalasi bo'yicha bizga o'sha ukalari, qizlari murojaat qilgan. Yo, bu biz bilishimizcha ularda aytish bo'yicha siz shu Ahmad aka bilan bir necha yil o'sha bitta korxonada birga ishlagan ekansiz. Shu ayrim bo'lib o'tgan holatlarga guvoh bo'lgan deb aytishadi. Shu bo'yicha bir o'zingizni nimangizni eshitsak qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan, boshdan gapirib bersangiz. Boshdan 2012-yildan beri ishlayman. Boshda shu oddiy ishchi bo'lib kelganman. Ishchi bo'lib qolgan mashinkalarni nima qilaman? Boshqarardik. Birinchi bitta sex bor, keyin ikkita bo'ldi, uchta, to'rtta ish qilib, shu sexlar ochildi. O'sha sexlarda hammasida ishlaganman, hammasida yurganman. Hamma narsani endi 100% bilaman masalan, endi ish qilib ko'rganman, bilaman. Endi yana nima desam ekan? Hiç men yerda Ahmad akaning yomonligini ko'rmaganman. Shuning uchun ham shuncha yil birga ishladik biz o'sha yerda firma yopilguncha, bankrot firma yopilgani ham shu kuchli karantin bo'ldi, yo'llarni yopib tashladi. Asosiy shundan bo'ldi hammasi. Keyin kreditlar nima bo'lmaydi dedi-ku, ustiga minmaydi dedi-da, keyin kreditlarni ustiga mindirib tashladi. Shunaqa holatlar bo'lib, shu bilan o'shandan keyin ham biz masalan ochiladi, bo'ladi deb 1 yil yurdim. 1 yil 2021-yilda yanvarda keyin axir chiqib ketdim-da, ish bo'lmagani uchun 1 yil kutyapman. Chunki shu odam bilan ishlash menga nimada, yomon, birovga yomonligini ko'rmaganman, yo birovga yomonlik qilganini ko'rmaganman. Menga ham ishchilarga 100dan ziyod ishchi ishlaydi yerda. 100dan ziyod ishchi ishlaydik. Hozir xabaringiz bor bu odam ishi bo'yicha masalan, jinoyat ochilgan. Qanaqadir o'sha ayblovlar qo'yilgan. Shular bo'yicha sizni tergovga ham
çakırılgan ekan. Shu bo'yicha ham gapiribdik. Ha, 100% bilmas, endi bilaman, ha, tergovga chaqirdi. Kim ismi? Farhod aka deganimi, telefon qildi, bordim. Chaqirdilar. Soat 4'te, yarım saatte kitas kelin dedi. Soat 4'te borgan bo'lsam, endi kechqurun soat 9'da chiqyapman. Endi u yerda to'g'ri uni ham ana qila olmayman, lekin menga yarım soat, 1 soat degan odam endi men o'tiribman, tikka turib uyda kutib o'tiribman, boshqa odamlarning ishini hal qilyapti. Qayerga chaqirgan? Aniqlik Goradelga. Goradelga chaqirdi. Goradelga? Ha, Goradelga. Kim chaqirgan? Farhod degan. Tergovchi. Tergovchi. Telefon qildi, kimsiz dedim, shunday shunday dedi, kelmasangiz bo'lmaydi, men aytdim. Men shunday shunday uyda yolg'iz qizim dedim, hech qo'rqib keta olmayman dedim. Yo'q, opa, yarim soatdan keyin, yarim soatda ketasiz dedi. Telefon topish, o'zi agar ana bo'lsa, ana qilsa aytsin, o'zim telefondan keyin oxiri soat nechi bo'lyapti dedim. Endi uzoq muddat qolib ketdim, qo'limda telefonim yo'q. Qarasa soat 7 bo'lyapti. Men uyga bir telefon qilay, telefoningizni berib turing dedim. Siz yarim soat deydiz dedim. Tezlashing, bo'lmasa ketaman hozir dedim. Keyin shunda ham yo'q, baribir shuni chiqib chiqsak soat 9:09 dan o'tganda soat. Endi shuni bu yerda u dedi, bu dedi, bu bo'ldi. Keyin boya o'qimayman, qo'l qo'yib berdim, lekin to'g'ri o'qimadim men. Çünkü kech bo'lib ketdi. O'zi ishdan chiqib, ishdan necha soat? Soat aytaman, 4 edi men borganim, 4 edi. 4 edi. Xo'p, sizni 4 da chaqirgan bo'lsa, tushuntirish xatini siz o'zingiz yozib berdingizmi yo'qmi? Yo'q, ular yozdi. Men bilan savol-javob qilib, ular o'zi yozdi kompyuterda. Savol-javob qildi siz? Ha, savol-javob qilib, ular o'zi yozdi kompyuterda. Siz chiqqandan keyin o'qimadingizmi? Yo'q, o'qimadim. Oxiriga nimalarni, nima deb yozishim kerak, keyin aytdim, bu qanday yozilgan deb, siz so'zlaringiz bilan yozilgan. Da haydinda qo'l qo'yib bir chiqib ketsam chiqsa vaqtdan bo'lsa 9'da ketganda. Nima uchun o'qib chiqmadingiz? Bilmasam endi vaqtim bo'lmadi, shoshib turdim-da o'zi aytadimi sizga soat 4'da yarim soat, 1 soatga degan odam meni shuncha ushlab turdi. Yana o'sha boya Aziz bilan bor yerdan hammamiz bor-da, keyin yana 2 3 ta odam meni chaqirib, meni ishim bilan shug'ullanish kerak-ku. Siz ayting, meni ishim bilan qilmayapti-da, shug'ullanmayapti. Yana chiqib qayergadir 1 soat, yarim soat ketdilar endi meni o'zim taxminim bo'yicha 1 soat yarım soat çıkıp ham ketdilar-da ancha payt. Biz o'tiribmiz kutib, aytdim, tushuntirib. Uyga borishimiz kerak bizga ham. Yarim soat, 1 soat deydiz dedim. Yo'q, baribir ishqa shu bo'ldi-da. Keyin sudga, sudga bor. Bir kun yana sudga chaqirishdi. Kimdir telefon qildi. Yo'q, hozir sudgacha shoshilmay turaylik-da. O'shanda ular sizga nima savollar berdi, siz nimalar javoblar berdingiz shularda? Menga o'sha Aziz bilan ikkalamizni yuzma-yuz qildi. Keyin Aziz menga hujjat ko'rsatdi. Mana bu hujjat dedi, Ahmad aka menga qo'l qo'yib bergan dedi. 18-chi chisloda dedi, mana yozilgan o'qing dedi. Keyin 19-chi chislodan men olib ketyapman mashinka dedi. Keyin yo'q dedim, u chislomasdi lekin. U chislomasdi dedi. Azga aytdim. Keyin o'sha joylarimni mandan so'radi, men aytdim, men aniq bilmayman dedim. Chunki 3 oktyabr oyi edi dedim, lekin aniq bilmadim, lekin u chislomasdi dedim. U aytyapti, 18-chi kuni Ahmad akam bilan nima qildim-da deyapti, 19-chi kuni olib ketdim, bilasizmi deb mandan so'rayapti. Yo'q, dedim, bilmayman, men uni eslolmayman chislolarini dedim. Lekin 18-19 emas edi dedim. Aniq bilmayman, lekin shu kun emas edi. Siz o'sha yerda bo'lganmisiz, olib ketayotgan? Olib ketayotgan bilan men o'sha yerda edim. Men o'sha yerda edim. Paytlar bo'lsa kamizon nima chiqaraylik, kalt mandatoriy sertifikatni, kamizon maskalar chiqaraylikda. Ish to'xtadi-ku, ish to'xtagandan keyin biz yana ishni yuritish uchun kamizon maskalar chiqardik. O'sha payt kaltman deydi, ijtimoiy yurtda edi. Ahmad aka hammasi menga tashlab qo'ygandilar. Keyin o'sha yerda kirib chiqib yurdim, Aziz keldi. Ana, mashin Ahmad aka bilan gaplashdim dedi. Ahmad aka bilan gaplashdim dedi, mashinka olib ketaman dedi, bir ikkita mashinka dedi. Keyin Ahmad aka shu payt Toshkent deydilar, bu yerda emas edilar. Men o'zim yuritib turdim ishlarni. Keyin telefon qildim, telefon ko'tarmadilar Ahmad aka. Siz qildingizmi? Ha, men telefon qilyapman. Endi unga men ishonib beravermanku o'sha gapi bilan. Ahmad akam aytdi, deb kelyapti sizga. Ha, chunki Aziz so'r bizlar bilan kirib chiqib jimpir olib, o'sha yerda yurgan odamda u ham uni. Keyin shunday deyapti, uni gapiga kirmay beravermanku uni. Keyin Ahmad akamga shu 2-3 marta telefon qilib, ketavermadilar. Keyin Valiyapaga chiqdim buxgalterimizga. Buxgalterimizga Valiyapaga chiqdim. Valiyapa shunaqa shunaqa masala bo'lyapti, Ahmad akam telefon ko'tarmayaptilar dedim. Keyin aytdilarki, hamma narsani rasmga tushirib oling dedi, nechta mashinka olyapti dedi, nima qilyapti, qanaqa mashina olib kelyapti, qanaqa mashinaga ortyapti, mashinani nomerlarigacha erinmang, hammasini tushirib oling dedi. Xo'p dedim. Da hamma narsani olishlarigacha, chiqishlarigacha, olib kelgan mashinkalarigacha hamma narsani rasmga tushirib olib tashladim. Da olib ketdi. Shu
Ahmet aka telefonda olmagan? Yo'q, olmadilar. Sizga olib ketsin, yo olib ketadi deb aytmaganmi? Yo'q, aytmadilar. Keyin ana qildikda uni keyin aytdim. Kimning ruxsati bilan berib yuborilgan u narsa? Endi kimning ruxsati bilan berib yuborilmadi? Endi Aziz bilan aytdim, Ahmet aka birga ishlaydi, u ham kirib chiqaveradi, birga edi nimalari. Endi shunday deb aytgandan keyin men aytdim, telefon qilyapman, ko'taraman, lekin Valerpa aytdim, Valerpa hay ana qiling dedi, lekin dedi, qo'lni rasmga tushirib oling dedi, nima qiling dedi. Haydi bunda rasmga tushirib Valerpaga tashlab oldim. Lekin mashinkalarni olib ketgan nimalarigacha tashladim, mashinkalarni, ortganlarcha, olib kelgan mashinasi, krantlari, hammasi nomerlarigacha tashladim. Shu bilan keyin uje bir muddat nima bo'ldi-da, keyin kart topshirdim. Sertifikatini Ahmad degan kelavermadilar, aloqaga chiqa olmadim, gaplasha olmadim, kart topshirdim, sertifikatini Valerpaga topshirdim. Qancha vaqt o'tgandan keyin topshirdingiz? Shu ko'p vaqt o'tmadi, 1-2 kun o'tdi-da topshirdim kartni. Hozir bitta narsani o'qib beraman sizga. Hammada aytayaptiki, mana sudda guvoh D. Tursunova deyapti, ya'ni siz aytayapti. 2011-yil A. Mehmonovning sexiga kelganini, u bilan tanishib, dastlab operator vazifasida ishlaganini, ip ishlab chiqarish, mashinkalarni boshqargani, 2018-yil oktyabr oyi boshida A. Mehmonov unga bir kishining nomida 3 ta firma bo'lishi mumkin emasligini, shuning uchun Lastika MCG rahbari seni qilaylik deb so'raganini, u rozi bo'lganini, keyin 2021-yil 12-yanvar kuniga qadar rahbar vazifasida bo'lsa-da, ammo operatorlik vazifasini bajarganini, barcha ishlarni A. Mehmonov va Valentina opa bajarganligini, A. Soliyev texdagi tayyor kiyimlarni sotib kelishini, keyin o'rtalarida qanaqadir 800 million so'm hisob-kitob bo'yicha kelishmovchilik bo'lganini eshitib qolganini, ammo aniq hisob-kitob kim qancha qarz bo'lganidan xabari yo'qligini, 2020-yilning 19 oktyabr kuni yakshanba kuni unga A. Mehmonov telefon qilib sexga borishini aytgani, u yakshanba kuni ekanligini aytganida sexga borishini, nima qilishini o'sha yerda aytishini tushuntirganini, sexning kaliti unda turganini, u sexga borganini, sexga kelganini aytganida birozdan so'ng Aziz bir necha kishilar va kran mashinasi bilan sexga kelganini, unga 2 dona mashinka olib ketadi deb tushuntirganini, u Jukova ga telefon qilib holatni tushuntirganini, shunda Jukova nima olib ketayotgan bo'lsa, rasmga tushirib, unga tashlab berishini aytganini, unga A. Mehmonov bobonchik va 1 dona tikuv mashinkani olib ketadi deb aytgan edi. Haqiqatdan ham Soliyev Aziz sexdan 1 dona bobonchik va 1 dona to'quv apparatini kran yordamida yuk mashinasiga yuklab olib ketganini, u fotosuratga tushirib va Jukovaga tashlab berganini, so'ng A. Mehmonov topilmaganligini, sexning kalitini Jukovaga topshirganini, sexdan tikuv to'quv uskunalarini kim qayerga olib ketganini, nima qilganini bilmasligini bildirib ko'rsatuv berdi degan. Shunday. Lekin ana bu yerda Ahmad aka menga telefon qilgani yo'qda. Men o'zim sexda edimda. Men telefon qilganman Ahmad akamga. Sudda uni aytdim, men sudda to'g'rilab nima qildim, o'sha yerda lekin dedim, bo'lishi mumkin, lekin men anglamadim u gapni aytganimda, lekin aytdim Aziz bilan ikkovimiz nima qildi? Men sudyaga aytdim, bunaqa emas, bunaqa bo'lgan dedim. Lekin haqiqatan ham o'sha bobon chiqmabdi, mashinka berganman, yana qolgan mashinkalar ham yo'q ekan, ularni lekin bilmayman men. Navbatda aytyaptiki, 2020-yil 19 oktyabr kuni A. Mehmonov unga telefon qilgan, sexga borgin degan. Yo'q, yo'q, yo'q. Men sizga aytaman. Ha, da, shu men sizga tushuntirish xatingizda bu narsalar borligini bormadi masalan? Yo, shuni sudya o'qib berdi-ku menda sudda. Shunda bildim-da men, o'qimagan. Yo'q, bilmagandim men. Sudda sudya o'qib berdi, keyin men shunda sudyaga keyin to'g'riladim. Sudya keyin prokuror menga savol berdi, sudya aytdi, bo'ldi hammasi tushunarli ku dedi, hammasi aniq tiniq aytdi-ku dedi, nima qilasiz deb savol berdi. Demak, u Ahmad aka sizga o'sha kuni telefon qilib aytmagan. Yo'q, yo'q, lekin dedim, men o'sha 18-19 olib ketdim deb Aziz menga ana ko'rsatyapti-ku. Qog'oz ko'rsatyapti Ahmad akam, tilxatini ko'rsatyapti, lekin 18-19 masida yakshanba kuni edi-da, adashmasam. Yakshanba kuni edi-da, men uyda edim-da. Keyin sexga bir aylanib kelay dedim, keyin
kamizollar, mana maskalar, chalalar qoldi, ishchilar yo'qdi, ishchilar javob beruvdim bir kun bo'ldi, ketuvdi Ahmadagan javob beruvdi ishchilarga Toshkent edilar. Produktlar sal bunday qoldi, keyin borib bu 1.5 soat, 2 soat bo'ldim, endi ketaman deb turganimda az kelib qoldi-da. Keyin Ahmadagan telefon ko'tarmadi, keyin o'sha jukovaga chiqib, o'sha holat shunday bo'ldi, ish kranchiklar, anularni hammasini rasmga tushib tashab oldim. Rasmlari bo'lsa kerak, bor shu kuni sudda ko'rsatishdi menga. Sizga qanaqa tilxat ko'rsatdi tergovda? Asl nusxa emas. Kopiya chiqarilgan tilxat ko'rsatdi menga 2018-yil yozilgan dedi. Mana 2019-yil 2020-yil 18-oktyabr chislo bilan yozilgan. Yozilgan, qo'lda yozilgan, kompyuterdami? Qo'lda yozilgan tilxat. Qo'lligi Ahmad aka ham qo'limizda. Siz o'qib chiqdingizmi? O'qidim. Lekin aniq shu ko'z yugurtirdimi, endi hozir esimda emas, lekin shu mashinkalarni olishga ruxsat nima deb yozganlar. Ahmad aka qo'li mana dedi, lekin Ahmad aka ham qo'li emas, lekin 2020-yil 18-oktyabr emas edi. Siz hozir sanasi ham emas edi deyapsiz. Imzosini ham uniki emas edi deyapsiz. Yo'q, uniki emas. Siz imzosini bilasizmi o'zi Ahmad akaning imzosi? Ahmad aka imzosi endi dokumentlarda sexda ko'rganman, endi aniq endi ona emas, lekin keyin u Ahmad aka ana bu chiqarilgan kopiyada. Nima desam aka? Asl nusxa emas edi sizning qo'lingizdagi. Mana shuni ko'ringchi. Mana shu hujjatni ko'rsatganmisiz? Yo'q. Yo'q, bo'lmas. Mamda shu besh qatorim olti qator oq qog'ozga yozilgan, qo'l bilan yozilgan, tippasiga tilxat deb yozilgan, qo'l bilan yozilgan. Bunaqa mana bu ko'rsatgan yo'q menga. Buni sudda ko'rsatishdi menga. Shunday dedim, aytdim, yo'q, u boshqa edi dedim. Bu qog'oz sudda ko'rsatishdi desmasam, advokat ko'rsatdimi, prokuror ko'rsatdimi? Yo'q, bunaqa qog'oz emas, oppoq qog'ozga shunday tilxat deb qo'lda yozilgan. Tilxat tippasi bilan qo'lda yozilgan. Bu ham mana tilxat. Faqat bunda kompyuterda yozilyapti. Sizga qo'lda yozilgan hujjat qog'ozni ko'rsatgan. Shuni ko'rsatdi. Masal bor. Pastiga keyin mehmonim deb qo'l qo'yilgandi. Hozirgi bizga bergan ko'rsatmangizni o'z xohishingiz bilan beryapsizmi? Hech kim sizni majburlagan yo'qmi? Yo'q, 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 o'z xohishim bilan. Rahmat. Sudga ham o'zlari chaqirdi, bular chaqirgan yo'q. Sudga ham ular o'zi chaqirdi. Advokatdan, ana Farhodaga ham garadelga ham o'zi chaqirdi, tergovchi ham. Kim bergan nomerimni endi bilmayman, chaqirishdi, bordi. O'sha kompyuterda yozilgan tilxatni ko'rgansiz? Kompyuterda emas. Qo'lda yozilgan tilxat ko'rsatdi menga, ana garadelda. Keyin kompyuterda yozilgan tilxatni sudda ko'rsatdi. Shuni dedi. Aytdim, lekin bu emas edi dedim. Bu emas edi dedim. Sudda menga ana shu sizlar ko'rsatgan tilxatni sudda ko'rsatishdi. Yo, bu emas edi. Lekin menga yerda tergovchi xonasida qo'l bilan yozilgan tilxat ko'rsatdi menga. Bu ham qo'l bilan yozilgan ham chiqarilgan kompyuterda. Nimasi? Original emas. Kopiya qilingan. Kopiya qilingan edi. Bo'lmaydi deb boshliq mendan so'raganda men xayr, prosta mana nomimda turadi. Men o'sha operator, o'sha nima ish bo'lsa, o'sha to'rtta sexda mashinkalarga qarab, seminar nachalnik bo'lib, qizlarga qarab yuridimda. Lekin Ahmad akani unaqa oldi berdilardan xabaringiz bo'lmaganmi siz? Oldi berdilar, unga xabarim bo'lmagan. Endi gaplar ichida mana shu Aziz jin pirib olib ketdi, bizdan sotdi, Ahmad degan bor yo'qmi olib ketib yuraydi. Keyin shu qarzlarimni o'sha Valerpa bilan bir ikki bor dangama qilganimizda bular eshitib qolgandim. O'sha bermagan. Qarzi bor deb aytishyapti-da, qarzi bo'lgan edi deb aytishyapti. Da, shunday ham shularni. Qarzi bo'lganmi? Borida qarzi bermaydi, olib ketdi, bermaydi. Yana keyin bir ikki marta shu bizlar Telegramda ko'rdik, birdan olib ketgan jenferlarini, birdan masalan 30 ming olyapti, Toshkentga borib 25 mingdan sotyapti. Qanday bu foyda qilmas, olib ketib birdan Toshkentga 25 mingdan sotdi, birdan bizdan 30 mingdan olib ketyapti. Aqa 25 mingdan sotyapti. Bu og'zaki kelishuvga asosan olib ketgan-a, shuni. Uni hisob kitob hammasi buxgalteriyada bormi, olgan narsalar? Bo'lish kerak, Valepada bo'lish kerak. Valepa bo'ldi, bo'lish kerak, bor hamma narsa. Valepa ishqlarni hammasidan xabaringiz bormi? Valepa shu buxgalterimizda, o'sha yerda. Mayli, buni sotgan ekan, aytishlaricha qarandir nimalarni olib qo'yilgan stanovni qanaqadir sotgan ekan. Lekin ha, keyin biza keyin nimada bordik, yana nimagadir majburiy ijro chaqirdi, bordim, lekin haqiqatdan sexda hech bola qolmagan, lekin biza man chiqib ketgan, topshirib chiqib ketgan holatdagi sexmasda hech bola qolmagan sexda. Xabaringiz yo'qmi? Mayli sotilganligini. Yo'q, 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 yo'q. Stanovlar sotilgan. Eshitdimmi, orqa voratdan eshitasizku barib, eshitdimmi, lekin aniq shu mayli bola ketgan, anaqa qilganlar, lekin nima qilmadim. Shuna.
Lekin sexda, lekin qayta bizga sexga o'sha majburiy ijro bilamiz, nimagadir chaqirdi, yana majburiy sud bordi bizga sexga, lekin sexda bor narsalar, mashinkalar yo'qda, hech narsa yo'qda. Sex tuyli, ana mashinkalar, konteyner, nimalar, hamma narsa bordi, yo'qda sexda. Men o'z ko'rib qotib qoldim, na sexda u narsalar qayerga ketganini. Keyin bulardan so'rasam, endi menga nima emas, endi prosta ichizachikda, masalan, bizdan kreditlar, boshqa narsalar bor edi, yerda. Yo'q da, sex yalang'och bo'lganda, hech narsa yo'q sexda qolmagan. Konditsionerlarda, katta sex, to'rtta sexda qancha narsa bor edi. Mashinkalar ichilib turgan yerda ham mashinkalar bor edi. Ular hech qaysi yo'q. Keyin katta-katta mashinkalar ham yo'q. Bir kimatta mana katta bo'ldimlar. O'sha Mehmonov Ahmad aka nechta ish o'rni yaratgandi? Ish o'rni 100 dan ziyod edi. 100 dan ziyod? 100 dan ziyod edi. O'sha hamma sex yopilishi, mana shu jinoyat ishlari qo'zg'atilgandan keyin sex yopildimi? U sex o'sha nima karantin bo'ldi-ku bizga? Ha, pandemiya bo'ldi-ku shunda-da, shu mana vaqtinchalik yopilgan. Vaqtinchalik yopilganida, ha, vaqtinchalik yopilgan narsa, keyin birdan mana bu chip yo'llar yo'q tashadi-ku. Oq Turkiyadan mahsulot olib, jintirlar ishlab chiqarardik bizga. Navizotda nitrosevuz yopilgan, shu yoqdan keladi bizga nitrolar. Mahsulot shu yoqdan keladi, mahsulot ip qilib bizga o'zimiz jintir chiqarib, o'zimiz nima qilaydik. Shundan so'ng keyin nimadan keyin siz u karantindan keyin siz ishlamadingiz? Karantindan keyin ishladik biz. Ahmad akam chaqirdilar, kel dedilar, uni ishlab chiqaramiz, kamizam, maskalar dedi, zakaz bo'lyapti, shuni ishga anaq yo'lga qo'yay, yaxshi bo'lsa shu ishni boshlab yuboramiz dedilar. Keyin bordik, bordim, ishladik. Chetda bo'lmadi menimcha. Hozir ularni Ahmad akani o'sha oilasidagilar aytishi bo'yicha o'sha pandemiyadan keyin kasal bo'lib Rossiyaga davolanishga ketgan. Shu yerdan bir kimata yiqilib qoluvdilar, sexdan o'zlaridan ketib, ketishidan oldin o'sha Azizga sexni topshirib ketgan, yurgizib, qarzini ham uzaydigan bo'lgan, krediti ham olib beradigan bo'lgan o'sha shart bilan Azizga topshirib ketgan degan gapni aytishdi bizga. Bo'lishi mumkin, ularning xabari yo'q. Ulardan xabarim yo'q, lekin Ahmad aka haqiqatan mazasi yo'q edi, bir yerga ko'p tarmoqlarga ham yotuvdi. Keyin bir marta ham sexda qolib ketganlar, hech kim bilmagan yiqilib qushlardan ketdi, mazalari bugun shuni ham mazalari yo'q edi. To'g'ri gapmi? Hatto davolangani borgan. Ha, ha. Ha, sudga bordim. Chaqirishdi. Keyin guvoh sifatida nima qildilar? Chiqdim nimaga? Keyin savollar berdi, shu hammasini aytdim. Keyin o'sha orqada o'tirgan ikkita odam taniysizmi dedilar. Keyin ham bu yerda kimlarni taniysiz dedi birinchi. Keyin bular hammasini taniyman-ku. Keyin shu mana yo'q bularni dedi. Keyin o'xtar ekan, qay taniyman, ko'rganman. Chunki shu kishini tepada ikkinchi darajada nimasi bo'lgan? O'sha yerda chiqib chiqargan bizlar jonkorlarni. Kishlar. Keyin buni ichi dedi, men yo'q dedim, buni tanimayman, ko'rmaganman ammo dedi. Siz mashinkalarni berayotganingizda dedi, o'sha yerda bu borgan ekan dedi, shofir bo'lib dedi, mashinkalarni olib ketishganmi dedi, borgan ekan dedilar. Keyin aytdim, hech qanaqa dedim, bu yo'q edi dedim, bu borgani yo'q dedim, uyda faqat Doston bilan Aziz bor dedi, keyin shofirlar bor, shofirlarni taniyman, chunki karantin payti o'sha petakda ishlaganman, hozir ham qovur bo'lib o'sha yerda ishlayapman hozir ham. Keyin taniyman-da bolalarni. Bolalar salom alaykum, opa siz bu yerda nima qilyapsiz deb ish qilib shu taniyman. Keyin rasmlarni aytdim men. Yani. Rasmlarni ko'ring dedim, rasmlarda ham bular yo'q dedim. Bu odam ammo yo'q. U aytyapti, Odil aytyapti. Men o'sha yerda edim, mashinkani olib ketganman deyapti. U yo'q u yerda. Kim ekan endi u odam? Siz tanimagan odam kim ekan? O'sha Odilda, familiyalarini bilmayman. Odil aka deb o'sha yerda aytdi uni. Men uni ko'rmaganman, umuman ko'rmaganman uni. Sexda ham ko'rmaganman, hech qayerda ko'rmaganman odamni. Kelmagan aytdi. Yo'q, kelmagan, ammo sexga kelmagan. Lekin men shu yerda edim deyapti. Sudda aytyapti. Keyin sudya aytdiki, o'sha yerda bularga keyin aytdiki, ixtiyor akadagi mashinkalarni ham, o'sha oldindagi mashinkalarni ham olinglar deb birga chiqardi. Keyin men bir haftadan keyinmi nima bo'ldi, oldinglar mashinkalarni desam, yo'q, yana qaytadan nima bo'ldi, otkaz bo'ldi deyapti. Aytdim, shu kuni shunday deb aytildi dedim-da, nima qildi. Shu bilan gaplashmadim. Tergovchi tergov qilib turganda sizlarda. O'qitmasdan qo'l qo'ydim-a, qo'l qo'ydirdim menga deyapsiz. Yo'q, qo'l qo'ydirdim, o'qim, yo'q, qo'l qo'ydi, qo'l qo'yib bering dedim, men o'zim o'qimasdan qo'l qo'ydim-da, shoshyapdim-da. Yozib berdingizmi? O'z so'zimdan qo'l yozilgan deb yozib berdingizmi? Qo'limda yozilmaganda, lekin u yozdi. O'zi yozdi. U yozdi kompyuterda, kompyuterda u yozdi. Siz qo'lingizdan yozib bermagansiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Sizga o'qib o'qib oling degan savolni qo'ymadimi tergovchi? Yo'q, endi o'qib oling demadi menga, qimang dedi, tanishib chiqing dedi, qo'l qo'ying dedi. Uji charchaganman, kech bo'lyapti, qizim uyda yolg'iz qolib ketgan.
Уже кеч бўляпти, война бўлиб кетди ерда, бўляпки ўқишга ўзи мо вазият қолдирмади-да, шуни қўл қўйиб бердим кейин. У баҳр ёз, нима бўлади-ку, қўлим билан ёзмаганман-ку нарса. Лекин сиз айтиб берган нарсаларингиз ёзди деб ўйлагансиз-да, тўғрими? Ha, shunday deb o'ylandi. Qisman tan olmayapsiz ekan-da bu tergov jarayonida yozilgan o'sha tushuntirish. Qayerdan tan olmayapman ekan endi? Yo, telefon qilmagan. Ha, ana shu joyidan o'tirdi, bir telefon. Ha, telefon qilmagan deyapsiz. Shu joyida, shu joyida. Lekin bu tergov ishida sizni tushuntirish xatingizda menimcha yozilgan bu. Telefon qilgan. Yozilgan, o'qidim o'ziman bu nima kursni. Ahmad aka telefon qilib aytgan, serga borgan. Men aytaman nima qilishingni deb aytgan degan gaplar yozilgan-da siz. Ha, da, shuni yozdim. Tergov bergan tushuntirish xatingizda. Shuni o'qimaganimda edi. O'z-o'zidan kelib chiqyaptiki, o'sha jumlalarni siz tan olmaysiz. Yo'q, aytgan yo'q gaplar. Chunki yana az bilan jumlalar, to'g'rimi? Ha, az bilan ikkalamiz keyin birga anov qilyapti-ku yerda. Yana bitta odam ham bankdan ham ikkita odam kelgan. Undan tashqari yana bitta odamni ishi bor yerda. Siz bilan biz tanishmizmi opa? Hmm? Siz bilan biz tanishmizmi? Yo'q, birinchi marta ko'ryapman sizlarni. Qancha bo'ldi ko'rishganimiz yo'q. Gaplashayotganimiz. Gaplashayotganimiz 10 minut bo'ldimi, 15 minut bo'ldimi, endi bilmasam. Rahmat.